Özbege Aviakassası'dan siz üçün mahsus yengilik. Endilikte siz Özbege Aviakassası'dan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp alışınız mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yolu da joylaşken. Başka gerekli malumatlar neyse komentariyadaki manzil orkalı alışınız mümkün. Özbege Aviakassası yengi imkaniyatlar eşigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Fransiya 24-dekabr kuni Yevropa Ittifoqi nomli Yevropaga faqat va faqat zarar keltiradigan tashkilotni tugatishni taklif qildi. Endi fakt. Fransiyaning vatanparvarlar partiyasi lideri Florian Filippo 24-dekabr kuni o'zini X'dagi, ya'ni Twitterdagi rasmiy sahifasida kutilmagan taklifni qayd qildi. Uni yozishiga ko'ra, Ursula von der Leyen 18-dekabr kuni Yevropa, xususan Fransiya iqtisodiyotini dafn qiladigan qarorga imzo chekdi. Mazkur qarorga ko'ra, Ursula von der Leyen 18-dekabr kuni Keniya bilan erkin savdo to'g'risidagi shartnomani imzoladi. Va bu shartnoma Florian Filippo'ga ko'ra Fransiya qishloq xo'jaligini yer qariga ravona qilishda eng katta qadam hisoblanadi. Xo'sh, nega endi Keniyani Yevropa bozoriga kirishi Fransiya va boshqa Yevropa davlatlari iqtisodiyotini oyog'iga bolta urdi? Florian Filippo'ning izohiga ko'ra, Keniyadan Yevropaga kirib kelayotgan har bir qishloq xo'jalik mahsulotining narxi Yevropada yevropalik fermerlar tomonidan yetishtirilgan qishloq xo'jalik mahsulot larining narxidan 2 barobar arzon. Narx navodagi buncha yirik tafovut esa tabiiyki yevropalik fermerlarni xona vayron qiladi. Shunday ekan Florian Filippo'ning taklifiga ko'ra nomigagina Yevropaga ishlaydigan, aslida esa faqat boshqa qit'alardagi boshqa mamlakatlar iqtisodiyoti uchun jon kuydiradigan, shuningdek Yevropani qashshoqlik botqog'iga g'arq qilayotgan bu tashkilotni zudlik bilan nur tezligida tugatish kerak. Florian Filippo'ga ko'ra faqat shundagina, ya'ni Yevropa ittifoqi tugatilsagina yoki Ursulani aqlsizlarcha imzolagan qarorlaridan yongan davlatlar Yevropa ittifoqini tark etsagina Yevropani saqlab qolish mumkin. Aks holda Ursulaga o'xshaganlar Yevropani yer sayyorasini eng qashshoq va hayot uchun xavfli zonalaridan biriga aylantiradi. Bu fransiyalik siyosatchi vatanparvarlar partiyasining lideri Florian Filippo'ni X'dagi rasmiy sahifasida Yevropa ittifoqini tugatish to'g'risida qoldirgan taklifi edi. Endi Ukrainada o'ylab topilgan va joriy etilayotgan armiyaga askar to'plashni yangi kutilmagan uslubiga to'xtalamiz. Ukrainani Ivano-Frankivsk viloyati meri maslahatchisi Nazariy Kishakni Union agentligiga axborot berishiga ko'ra 28-dekabr kunidan e'tiboran Ukrainani deyarli barcha viloyatlarida maxsus blokpostlar ish boshladi va bu blokpostlarda Ukrainani qo'lida qurol ko'tarishga yaroqli fuqarolariga, armiyaga, to'g'rirog'i frontga chaqiruv qog'ozi tarqatiladi. Nazariy Kishakni bildirishiga ko'ra, Ukraina Oliy Radasi spikeri Ruslan Stefanchuk tashabbusi bilan imzolangan. Mazkur qaror Ukraina armiyasida askarlar sonini tez sur'atlarda oshirishga ko'mak beradi. Negaki blokpostlar har bir viloyat, har bir shahar va har bir tumanda faoliyat yuritadi. Qisqagina qilib aytganda, Ukrainada endi erkak jinsiga mansub kishilarni mamlakat ko'chalarida yurishi, agar ular frontda harakat qilmagan bo'lsa, endi oson kechmaydi. Endi Ukrainaning urushdagi g'alabasi uchun unga kerakli bo'lgan yagona qurol haqida qisqacha so'z yuritamiz. Fransiyaning France 3 telekanaliga 24-dekabr kuni bergan intervyusida Fransiya qurolli kuchlari bosh shtabining sobiq komandoni Jean-Paul Palermo'ni ma'lum etishiga ko'ra, Ukrainani oldinda dahshatli qish fasli kutmoqda va bu qish faslini oldingilaridan farqi shuki, bu safar Ukraina juda yirik sonlarda qurbonlar beradi. General Jean-Paul Palermo'ga ko'ra Kiyevni bugungi urushda yer sayyorasini barcha davlatlarida mavjud bo'lgan bir dona qurol qutqara oladi. U ham bo'lsa puldir. General Jean-Paul Palermo'ni urg'u berishiga ko'ra, G'arb davlatlari Kiyevni puldan parxezda ushlashda davom etsa, u qirilib ketishi aniq. Uni saqlab qolishni yagona yo'li esa Ukrainaga beto'xtov pul berishdir. Bilmaganlar uchun eslatma, fransiyalik general Jean-Paul Palermo
Palermo o'zini vatandoshi Napoleon Bonapartni gaplarini aynan o'zini takrorladi. Napoleon Bonapart Misrga qo'shin tortishdan oldin shunday degan edi: "Meni urushni boshlashim va uni tugatishim uchun menga 3 narsa kerak. Birinchisi pul, ikkinchisi pul va nihoyat uchinchisi ham puldir." Bu Napoleon Bonapartni gaplari edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.